Ko'pchiligimiz dars qilishda qancha ko'p vaqt sarflasak, shuncha ko'p o'rganamiz deymiz. Ayrimlar biron narsani o'rganish uchun 5 soat, 6 soat, hatto 8 soatlab vaqt sarflashadi. Lekin bu qanchalik to'g'ri? Bu savolga javob berish uchun inson yangi ma'lumotni unumli qabul qilishga qancha vaqt ketishini aniqlab olish zarur. Ilmiy tadqiqotlarga ko'ra, biz faqat 25 daqiqagacha yangi ma'lumotni faol qabul qila olamiz. Undan keyin esa xayolimiz chalg'ishni boshlaydi. Bu bilan faqat 25 daqiqa dars qila olarkanmiz deb o'ylayapsizmi? Aslo unday emas. Inson badani og'ir jismoniy harakatdan keyin dam olsa, o'z kuchini qayta to'play olgani kabi, inson ongi ham ozroq tanaffusdan keyin yana faollashadi. Buning uchun esa 5 daqiqani o'zi kifoya. Va bu vaqtda kishi o'ziga yoqadigan mashg'ulotlar bilan miyani chalg'itgani ma'qul. Demak, 1 soat to'xtovsiz dars qilgandan ko'ra, har orada to'xtalish bilan qilingan dars unumliroq bo'ladi. Va bu jarayonni 8-10 soatgacha to'xtovsiz davom ettirish mumkin. Faqat tanaffus olib turishni esdan chiqarmasak bo'lgani.